Azizlar, sizlarga arzon, sifatli va zamonaviy elektromobillar, yuk mashinalar, maxsus texnikalar kerakmi? Unda sizlarga China Motors kompaniyasini taklif qilamiz. China Motors kompaniyasi Xitoydan O'zbekistonga yuk mashina va elektromobillar yetkazib beruvchi eng ishonchli kompaniya. Batafsil ma'lumotni ekrandagi raqamlardan aloqaga chiqib bilib olishingiz mumkin. O'zbekistonda omborlarda saqlanayotgan sabzavot zaxiralari haqida ma'lumot berildi. Bugungi kunda O'zbekistonda sabzavot ekinlarini saqlashga mo'ljallangan 4400 dan ortiq umumiy sig'imi 1,5 million tonna bo'lgan omborlar mavjud bo'lib, qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan 640 ming tonna zaxira qilingan. Joriy yilgi qish mavsumiga 583 ming tonna reja bo'lgan edi. Jumladan, ayni paytda asosiy sabzavot ekinlaridan 297 ming tonna kartoshka, 93 tonna 200 kilo piyoz, ayni kunda hududlarda zaxira miqdori 87 ming tonna va aholi xonadonlari 232 ming tonna. Jami 319 ming tonna piyoz mahsuloti borligi viloyatlar tomonidan tasdiqlanmoqda. 159 ming tonna sabzi zaxira qilingan. Zaxiradagi sabzavot mahsulotlari faol shamollatish va muzlatkichli statsionar omborlarda hamda aholi xonadonlarida mavsumiy omborlarda saqlanadi. Shu yo'l bilan aholini sabzavotga bo'lgan ehtiyojini yil davomida qondirish imkoniyati yaratiladi. Qishloq xo'jaligi vazirligiga ko'ra, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan maxsus omborxona va muzlatkichlarda saqlanayotgan piyozlarning muzlashi bilan bog'liq gaplar asosga ega emas. Bu yerlarda havo harorati mo'tadil va o'rnatilgan talablar doirasida bo'ladi. Zaxira mana shu mahsulotlardan kelib chiqib belgilanadi va statistik ma'lumotga kiritiladi, deyiladi vazirlik izohida. O'zbekistondagi yong'inni o'chirishga Qirg'iziston suv berdi. Shu yilning 20-yanvar kuni O'zbekistonning Qirg'iziston bilan chegaradosh hududida yashovchi fuqaroning molxonasida yong'in sodir bo'lgan. Bu haqda Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara xizmati xabar berdi. Xabarda aytilishicha, O'zbekistonning Qirg'iziston bilan chegaradosh qishloq aholisi suvdan foydalana olmaganligi sababli Qirg'izistonlik chegarachilardan ruxsat olgan holda chegarani kesib o'tgan hamda o'z vaqtida ko'rsatilgan yordam tufayli yong'in o'chirilgan. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi esa mazkur yong'in haqida hech qanday axborot bermagan. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara xizmati esa O'zbekiston fuqarolariga biror muammo yuzaga kelgan taqdirda uni tegishli qonunchilik doirasida bartaraf etish uchun yaqin atrofdagi chegara bo'linmalariga murojaat qilishlari mumkinligini eslatgan.